Islom Otaberdi Murodov Taparrik 102 yoshda. Keksalik o'z ta'sirini ko'rsatganiga qaramay, otaxon hali bardam. Yuzlariga boqarkansiz, umri halol mehnatda o'tganini, hayoti bugungi kun uchun ham ibrat bo'la olishini anglaysiz. Boy shunga bo'lganman yo'l chorib. Mana havosga Qozog'istonga yo'l chorganman. Mana nechta kanal yo'lsa borganman. Bolam, nechta kanal yo'lsa. Norpay kanalini qozganman, Zarafshon kanalini qozganman, Oqdaryo tumaniga borganman. Ayni damda farzandlari parvarishda bo'lgan otaxonning uyiga hujjat bilan bog'liq masala yuzasidan kelgandik aslida. Pasport olingan paytda pasportga chisla qo'yilmagan edi tug'ilganlik haqida. Bir. Ikkinchidan guvohnomasi ham yo'q ekan. Bu to'g'risida pasport stoliga uchragan paytimizda pasport stolini tushuntirishlari bo'yicha guvohnoma olish uchun avval pasportga o'sha chisla qo'yish uchun avval guvohnoma kerakligini tushuntirdi. Guvohnomani qayerdan olinishini so'raganimizda Rayzaksga tushuntirildi. Rayzaksga borib murojaat qilganimizda xuddi mana shu jarayonni ular tushuntirib, mana shunday holat qilsa agar shunday hujjatlarni taqlasa agar o'shandagina guvohnoma olsa bo'ladi deb mana qizimiz tushuntirdilar. Shundan so'ng Qarshi tumani fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish bo'limi tomonidan otaxonning guvohnomasini tayyorlash ishlari boshlandi. Shu jarayonda u bilan bog'liq barcha ma'lumotlar yuzaga chiqdi. Qisqa fursatlarda hujjat tayyor bo'larkan mas'ullar uni sayyor tartibda otaxonning xonadoniga kelib o'ziga topshirdi. Tabriklayman bova. Islom buvaga hujjatlar to'plash jarayonida ularni 1922 yilda tug'ilganligi aniqlandi. Ya'ni 1922 yilda tug'ilganlik haqida guvohnomalar bo'lib, tug'ilgan sanalari yo'qligi aniqlanib, ularga 1 iyul 1922 yilda tug'ilganlik haqida guvohnoma qayd qilib, ularni uylariga hozir topshirib ketyapmiz. Ko'rinib turibdiki, shaxsga oid hujjatlar kishi qaysi yoshda bo'lishidan qat'iy nazar hayot uchun muhim hisoblanadi. Guvohnomani qo'liga olgan otaxonning quvonchi cheksiz bo'ldi. Ayniqsa, bundan uning farzandlari, nabiralarining xursandchiligi ortdi. Muhimi ko'rsatilgan ozgina e'tibor xonadonga ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi.